Rossiyada o'qish niyatida bo'lgan yoshlarimiz diqqatiga. Endilikda siz Ras universitet bilan Rossiyaning top mingtaligidan joy olgan eng nufuzli universitetlar talabasi bo'lishingiz mumkin. Bizda ijtimoiy, iqtisodiyot, texnika, tibbiyot, IT sohalari bo'yicha barcha yo'nalishlar mavjud. Imtihonlarni O'zbekistonning o'zida Ras universitet ofislarida topshirishingiz mumkin. Birinchi bosqichdan keyin hech qanday imtihonlarsiz o'qishni O'zbekistonga ko'chirib o'tkazishingizga amaliy yordam beramiz. Mo'ljal Darital savdo majmuasi ro'parasi. Murojaat uchun telefon 99 kod bilan 685 56 56. Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanida 1000 metr kvadrat qurilishi tugallanmagan joy o'rni hamda To'rtko'l tumani Shodlik mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan barcha qulayliklarga ega 2 qavatli 5 xonali hovli joy sotiladi. Mo'ljal eski aeroport binosi. Murojaat uchun telefon 93 kod bilan 847 69 73. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Nukus ko'chasida joylashgan 3 xonali kvartira sotiladi. Manzil 7-chi uyning 21-chi xonadoni. Murojaat uchun telefon 99 kod bilan 338 98 80. Xorazm viloyati Urganch tumani G'oybo qishlog'ida yangi qurilgan 2 qavatli 400 metr kvadrat namunali hovli joy sotiladi. Manzil G'oybo qishloq qurilish kasb-hunar kolleji yonida. Murojaat uchun telefon 99 kod bilan 946 57 31. Abituriyentlar diqqatiga, onlayn hujjat topshirishda muammo bormi yoki tushunmayapsizmi? Unda Telegramdagi kuchukcha qabul ditmi bot orqali biz bilan bog'laning. Hujjat topshirish o'tgan yillar davomida qabul jarayonida ishtirok etgan universitetning malakali xodimlari tomonidan amalga oshiriladi. Ro'yxatga olingan ma'lumotlaringizni tekshirib beramiz. Maslahat markazi Telegramdagi kuchukcha qabul otimi? Murojaat uchun telefonlarimiz 97 kod bilan 791 62 23, 93 kod bilan 281 62 23, 90 kod bilan 429 62 23. Xorazm viloyati Urganch shahar Abulg'ozil Bahodirxon ko'chasida 2 qavatda joylashgan 2 xonali kvartira sotiladi. Mo'ljal arxiv. Murojaat uchun telefon 93 kodi bilan 741 88 86, 90 kodi bilan 578 83 78. Davlet Murotov Xudoyor Komolovichga tegishli N153-73 raqamli diplom yo'qolgan. Topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 474 03 01. Aziz fuqarolar, bugungi kunda zamonaviy texnologiyalar yordamida uy-joy va mol-mulkingizni, qolaversa o'zingizning xavfsizligingizni ta'minlashga keng imkoniyatlar yaratildi. Xonadoningiz va mulkingizning daxlsizligini istasangiz, Milliy gvardiya qo'riqlash xizmati himoyasiga topshirishingizni tavsiya etamiz. O'zingizni qiziqtirgan ma'lumotlarni 94 316 47 80 93 745 44 48 62 kodi bilan 352 20 90 4 raqamlari orqali olishingiz mumkin. Xorazm viloyati Yangariq tumani markazida 512 metr kvadrat hovli joy sotiladi. Murojaat uchun telefon 97 kod bilan 516 43 83. 90-287 YA davlat raqam belgisi tushirib qoldirilgan topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 221 33 21. Xorazm viloyati Gurlan tumani markazida joylashgan zamonaviy tipdagi 2 qavatli kottejlar innovatsion loyihalar asosida sotiladi. Murojaat uchun telefon 93 kodi bilan 744 87 87. Xorazm viloyati Shovot tumani Chig'atoy qishlog'i Bo'ston mahallasida joylashgan 600 metr kvadrat hovli joy sotiladi. Murojaat uchun telefon 99 kod bilan 546 01 62.